Gayri xodimi ma'muriy bayonnoma bilan huquqbuzarni tanishtirishi shartmi? Bizga kelayotgan murojaatlarga ko'ra, bir fuqaro huquqbuzarlik sodir etganligi sababli to'xtatilgan va unga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, unga darhol imzo qo'yish topshirig'i berilgan. Shunda fuqaro ma'muriy bayonnoma bilan tanishib chiqqanimdan so'ng imzo qo'yaman deyishiga qaramasdan, unga ma'muriy bayonnomaga majburan imzo qo'ydirilgan. Bu holatda qanday javobgarlik bor? Ma'lumki, Konstitutsiyaning 30-moddasiga ko'ra, har bir fuqaro o'zining huquq va manfaatlariga daxldor bo'lgan hujjatlar bilan tanishib chiqish imkoniyatiga ega va mansabdor shaxslar, jumladan GAI ham bunday imkoniyatni yaratib berishi kerak edi. GAI xodimining mazkur harakati ma'muriy javobgarlikka sabab bo'lib, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 44-moddasiga ko'ra, fuqaroga ma'muriy bayonnoma bilan tanishib chiqish imkoniyatini bermaganligi uchun u bazaviy hisoblash miqdorining 1 baravaridan 2 baravarigacha, ya'ni 300 ming so'mdan 600 ming so'mgacha jarima to'lashiga to'g'ri keladi. Siz bu kabi holatlarda yashab turgan hududingizdagi yoki huquqbuzarlik sodir etilgan hududdagi prokuratura organlariga bemalol shikoyat qilishingiz mumkin.